Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqozlari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni 21-iyun. Bugunimiz Farg'ona viloyati Oltariq tumani Poloson mahallasidamiz. Bugungi video syomkamiz uy sharoitida mol boqish, ya'ni belgaloflarni akamiz uy sharoitida boqishar ekan. Shu haqida bo'ladi. Bular ham sotiladi degan, ham boqish sirlari ular haqida qo'ldan kelgancha ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bu yerda 7-8 oydan 1 yoshgacha bo'lgan belgaloflarimiz bor ekan, 47 ta. 47 dona belgalof bog'lashar ekan. Uy sharoitida boqishar ekan mana. Bu haqida bo'ladi. Agar kimga yoqsa belgaloflarimiz nomerlarini qoldirib ketamiz, olishlari mumkin. Sotiladi ekan hammasi, kelishilib qolinsa sotiladi ekan. Bo'lmasa yana dalshi yemlashar ekan yana. Videolarimiz yoqsa like bosing, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimizda mehmonlar bo'lsa, videoni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, o'ng tomonida, pastki tarafda qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yiroqlashmang, biz boshladik. Hurmatli obunachilar, mana video syomkamizni boshladik. O'zimiz gapirib nima qilishga harakat qilamiz. Akamiz sizning gapga, men yo'qman, o'zingiz gapirib nima qilib endi. Akamizdan qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni olib oldik. Bular ichida shoq kuydirilgani va kuydirilmagani ham bor ekan. Ichida bir 5-6 tasi mana shoq kuydirilgan ekan. Mana bittasi bo'sham yuribdi mana. Bularni yem berish jarayoni ertalab kechqurun atalag'i beriladi. O'zlari qo'l bola qilib o'sha serum bilan kunjarani ovmuqta qilib aralashtirib 50 kg ertalab, 50 kg kechki payt qaynatib beriladi. Mana shu 47 ta belgalofimiz, bitta gallanimiz bor ekan, Golshteyn Novosdan. Xo'p, son jihatiga hisobiga 48 ta molimizga ertalab 50 kg o'sha kunjara bilan serumimiz aralashmasi ikkalasi bitta bo'lib 50 kg bo'ladi. O'shani qaynatib mana shularga quyib beriladi. Somonni drablikadan o'tkazishib ertalab mana shu 48 ta molimizga o'sha 50 kg omuqda yemimizni qaynatib turib quyib beriladi. Somon tashlab turib ustiga quyib berishadi mana. O'sha ertalab hozir soatimiz 9:10 bo'lyapti. Mana ertalab solingan, mana yegancha yeb qo'ygan turibdi. Shuni solib berishadi ekan ertalab. Kechikpaydan xuddi shunaqa solib berilar ekan va abetda agar yeb qo'ysa yishiga qarab mana nima berishadi ekan. Silos. Silosimiz ham mayin ekan, mana shuni berishadi ekan. Bo'ldi, boshqa hech narsa yemaydi ekan. 25 kilo kunjara, 25 kilo seriumni o'sha qozonlariga solib, katta qozonlarga o'shanda qaynatilib, shestinaga o'sha nimalar bor ekan. O'shanda qaynagandan keyin ustiga somonni tashlab turib, drablikadan o'tgan drablikalar ham bor ekan, o'sha maydalab beradigan nimasi. O'shanda maydalab turib, ustiga sop quyib berishar ekan. O'shanda ikki mahal ertalab, kechqurun berishar ekan. Har kuni 100 kg yem yeydi ekan, bunda hisob qilganda 100 kg'lik yemda atalag'i berishar ekan. Va abitda soat 2-3 larda buradan tashlab qo'yishar ekan silosdan. Silos yeydi ekan, bo'ldi. O'sha bilan boshqa hech narsa yemaydi ekan, tuz tashlab qo'yishdi oldiga. Mana silosimizni mana bu yerda o'zlari qo'l bilan bosishgan ekan. Uy sharoitida. Yaqinroq ko'rsatib mana. Mana bu yerga 10+15 urib silos bosishgan ekan. Bitta silos topib berishar ekan. Joyimiz muzda ekan, orqa tarafini shlaga blokdan urishgan ekan. Ichini qolishi, buzovchilarimizdan qolishi 4 metr ekan. To'rga bu tarafda mana 2 metr yo'loq tashalgan. Og'ilimiz juda bir chiroyli qilib qilingan konteynerli materialdan mana bu nimalari ham konteynerli materialdan bo'lgan. Ustunlari va ustiga xorlari hamma yo'q konteyner materialdan. Bu tarafi ham ustunlari ham, qorlari ham konteyner materialdan bo'lgan ekan. Oldida mana suv oqar ekan, muzdek. Xullas, shu mollarimiz shunaqa boqilar ekan. Akamizni iltimos qilgandik, tanish aka orqali. Mayli, ichida sotiladigani ham bor dedi. Agar sotilmay qolsa, boqamiz dalshi deyishdi. Mana Qozog'istondan keltirgan belgaloflarimiz. Bularimiz mana shoq yo'qlari. Ichida bitta manaqasi bor ekan, qorasidan, beti oqidan. Mana shu ham juda tez katta bo'ladigan nimasidan.
İndimizce çümeymenin bazarda yetişken dakilerimiz. O şu beligalofunu korası tez rahat katta buladı. Koyanlar yakara gene sal özgürlüğe yakışı değişkendi. Ana. Hadi yiyip açıştı bana. Ana bu da simental kokuşu genleri. Bunun şakı özgürlüğe özgürlüğe özgürlüğe. Bunlar ki bana özgürlüğe bitken bana. Bu akamda söylese bu lazım özgürlüğe zor diye şey yaptın. Demen olsa yürüyordu. Oldu da işte koymaydı ki yokuş özgürlüğe alışı yakışı gen. Başka mallara yakara gende. Şunun için kastiyen de işte belli gala hoşuna kadar simental bakışarken bir günde bir yarım kilo 700 bu mesela bir kilo geçe semirlerken işte yegen özgü olarken özgürlüğü yaşlı da yaptı şu turay bir şey bakışıp şimdi kasaplayı bir şey olarken az bulağa bağlayanlar 15-20 gün buldu dokalasa geldim o kadar değil satma olurlarımızı yaptı ışkı var bu mesela zarlanmaz yemleşerken tarz. Yaşlılar yem var ekan, 7 aylık, 6 aylık, 1 yaşlılar yem var ekan bunun içinde. Hamısı bir xil yedi ekan lekin. Bir xil de şu oldu ki mana. Teşekkür ederim. Kunjaramız ve serumumuzu kaynatıp durup somon taşıp üstüne koyup verişer ekan. Kulağda aynı mıdır mana Kazakistan. Naqa targ'inlar ham bor ekan. Yo'l barstoni o'xshaganda. Bunisi mana shu katta. Bu 1.5 yildan oshib qopti. Bu ham xuddi shu holatda edi ekan. Gallanimiz. Shu bilan 48 degan belgilovlarimiz 47 ta va bitta yo'lishini ham bog'lab qo'yishibdi. Qiziqishga o'zgarish qanaqa bo'lar ekanda bog'lab qo'yishibdi. Qani ko'rishar ekan buni ham xudo xolasa endi. Mana bu yerda o'sha o't somon maydalaydiganimiz bor ekan, o'sha qo'l bilan yasalgan. Bu yerda mana ishlar qilib qo'yishdi, mana shu sob maydalab berilar ekan. 2 minut, 3 minutda bitta press chiqarib bo'lar ekan. O'sha bitta mahalda berganda 4 ta press berilar ekan, o'sha 48 tomonimizga 4 ta press ertalab, 4 ta kechqurun. Kechqurun 8 ta edi ekan bir kunda. Bir kunda 8 ta press, somon pressimiz edi ekan, mana naqa qilib mayda qilib maydala berishar ekan. Maydala bersa nimasi chiqmaydi. O'sha atxod chiqmaydi. Hozir bu turish mashin shunday jib bersangiz mollar yemayapti mollar. Shuning uchun hozir maydala bersangiz qo'y ham yuradi, mol ham vaqt atxod chiqmaydi. Hammasi yeb yuradi mana. 3 minutda, 2 minut 3 minutda bitta press chiqarib yuradi ekan. Aboroti zo'r ekan, qo'l bola yasalgan. Bizning o'sha mashinaga qo'yadigan nima avtobuslarda nimasi idishi o'shanga moslangan ekan. Bularni narxi endi kilaga sotilar ekan. Akamiz kilaga beraman deyapti. Kattasimi, kichinasimi qaysingiz yoqsa bo'ldi. 40 mingdan ekan. 40 mingdan tortib berishar ekan. Xohlaganini tanlab olaverasiz ekan. Kattasimi, kichinasimi kelib. Agar 5 ta, 6 ta, 10 ta oladigan ishqovozlari bo'lsa, aga kelishlarga kelsalaring ustida savdo bo'ladi deyapti, lekin oyog'iga sotilmaydi ekan, shunday kelishilmaydi ekan, faqat kilogramga deydi. Kiloga nima qilib berishar ekan? Shu bittasi o'sha 200 kilo shuni atrofida. 200 kilo, 210 kilo, 220 kiloga bormasa kerak tirik vazni. 200 kilo bo'lganda ham 8 millionga to'g'ri kelyapti. Bozorda mana shunaqa jaydarlarimiz, jaydariga hisoblaganda ham agar shu turishiga jaydarlarimiz 7.5 7 million shunaqa bo'lyapti. Mana shunaqa novvasimiz bo'yi shuncha bo'lsa jaydarlarimiz 7 million, 6 million 8 shunaqa. Endi bu jaydariga qaraganda nimasi qoni toza, o'zgarishi tezroq. Shuni hisobiga jiccha qimmatroq yuradi. Bozorda shunday oyog'iga sotiladigan bo'lsa ham jaydarlarga qaraganda hamma biladi jiccha qimmatroq ketadi. Jaydalarimiz bunga sal bunga qaraganda juda arzonroq. Xullas bu 40 mingdan berilar ekan. 40 mingdan tirik vazniga tortib berilar ekan. Tanlab olaverasiz ekan. Mana bunaqalari bor. Mana shular tezroq o'zgaradi to'qonlari. Shoq kuydirilgani bular tezroq o'zgaradi va orqalari ham oldilari ham nona shoq bo'lganiga qaraganda sal chiqqaroq yumaloq bo'ladi. O'zgarishi tez mana shularda. Bitta uka xonim bor. O'sha ukamda ikkita bor.
Mana shunaqadan o'sha 6 milliondan olishgan. To'lay 5 oy bo'ldi boqqaniga, hozir juda katta bo'lib ketdi. İkita bo'lganligi uchun u juda yaxshi qarayapti. Hozir o'sha 12-13 million atrofida ketadi. To'lay davomida yemladi. 6 milliondan olganda 12 millionga. Hozir bittasini o'zi o'sha 12 millionga ketadi, bittasi yonga qolyapti. Juda zo'r o'zgardiyapti. O'shanga hozir o'sha ukamiz olaman deyshapti. Bir shovqonga ham aytib ko'ramiz mana. Ola deganlar bo'lsa, aloqaga chiqaversa, hozir nomerlarini aytamiz, ta nomerni beramiz. Aloqaga chiqib o'sha Oltariq, Oltariq tumani Polosoma mahallasida telefon qilsinlar, oladigan bo'lsa, adreslarni beradi, kelib tanlab olasizlar. Meni maslahatim, mana shu to'qonlarda olaveringlar, oladigan odam bo'lsa, o'zgarishi ham zo'r, ham semirishi ham juda yumaloq bo'lib, tez o'zgaradi mana shular. Shoqi bolalar ham o'zgaradi, lekin menga ko'proq mana shu shoqi yo'qlari yoqadi. Shoq kaltalari tez o'zgaradi. Bular yeyishi ham yaxshi. Nimalar qilib qo'yibdi, emlamalar qilibdi. O'sha dorilarni, ishtaha dorilarni ichibdi. Dog'asi yana 2 oygacha ketaveradi. Har 2 oyda bir o'sha dorilarni berib turishar ekan. Agar olmaydiganlar bo'lsa, ja nima ham emas ekan, sotish majbur emas ekan. Biz yana iltimos qilib aka, o'sha belgilovlar bor ekan deb eshitib, nima qilaysa, mayli kelib siyomga qilavering deyishdi. O'zi aslida boqishar ekan. Agar ishqoz bo'lsa, sotaveramiz deydi. Agar ishqoz bo'lmasa, yana buni 3-4 oy yemlashar ekan o'zlari, xudo xolasa. Shu hozir nomerlarini aytib o'tamiz. Ishqozlari oladiganlar bo'lsa, xudo xolasa telefon qilaverasizlar. Akamiz aytyapti, agar iloji bo'lsa oladiganlar telefon qilsin. Olmaydigan telefon qilmasin, iltimos deyishyapti. Shu oladiganlari ishqozlari bo'lsa, xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarni aytib o'tamiz. Mana 90-560-33-37 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar ekan, Boburjon akamiz ekan. Javob berishar ekan, o'sha aloqaga chiqib kelishaverasizlar, kimga yoqqan bo'lsa mana olaverasizlar. Ichida bir shoqi yo'qidan bir men hisoblanib hozir 6-tacha bor ekan ichida. Yana qaytaraman, 90-560-33-37 Boburjon akam telegramlari bor ekan, aloqaga chiqib olaverasizlar. Videolarimizda kamchiliklari bo'lsa, xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi video syomkalarimizda ko'rishguncha.